بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد وآله وصحبه ومن والاه وبعد رمضان روزاسدان كين تتلنادگن شوالنا 6 كن روزاسا حقده رسول الله صلى الله عليه وسلم دان إمام مسلم روايت قيان حديثة أبو أيوب نا حديثة رسول الله صلى الله عليه وسلم اتلار كي كم كي اگر رمضان روزاسن تتسا كين شوالدان 6 كن تتسا گويا كي او bir yil ro'za tutganday bo'ladi dedilar. Go'yoki bir yil man soma ramazona summa atba'ahu sittan min shawwal faka'annama soma ad-dahr. Faka'annama soma ad-dahr. Ya'ni go'yoki u bir yil ro'za tutganday bo'ladi deganlar. Mana shu ro'zada bu nimada mashruoligi, ya'ni shawvalda 6 kun ro'zasini shariatda bor ekanligi, uni mustahab, sunnat mustahab amal ekanligi bu jumhur a'immalarning mazhabi. إمام أبو حنيفة والشافعي وإمام أحمد مذهب لاره وبشقاء إمام لار إمام مالك رحمه الله يتكلم لارك يقبو روزة بدأت بودي قلر يعني شوال ده ألتكم روزة بدأت بودي قلر لكن إمام مسلم ده حديثة كلي يبتكي كم رمضان روزة سن تتب وندن كيين ألتكم تتسا قوياك برين روزة تتكين ده بولاده دي قلر بو جمهور أي إمام لار ده بو مشروع سنت مستحب بغن سنت إمام مالك ده بدأت دي قلر balkim Imom Malik buni amal ahli Madinaga to'g'ri kelmaganligi uchun aytgandirlar. Ya'ni sahobalarning ko'pchiligini bunga amal qilmaganligidan bu narsani aytgan bo'lishlari mumkin yoki bo'lmasa Imom Shotibiy rahimahulloh buni ta'lilida aytganlarki, odamlar Ramazonni 36 kun deb o'ylab qoldi odamlar. Ramazonni 36 kun, hali 6 kuni turibdi deydi. Ramazon tugadi desa, yo hali 6 kuni turibdi deb hamma o'rganib qolganligi uchun go'yoki Ramazon 30 kundan keyin emas, 36 kun bo'lib ketganligi uchun odamlarga bu narsani tanbeh berishlik uchun yo'q, bu narsa yo'q, bunaqangi narsa bid'at bu, qo'shib yuborishlik bid'at bu deb tushuntirgan bo'lishliklari ham mumkin. Muhim jumhurning mazhabida bu roza bor roza. 6 kun roza tutishligi. Inshaalloh buni ketma-ket tutishlik yoki paydar-pay tutishligi yoki bo'lmasa uzib-uzib tutishligi bunda ish keng. Agar ketma-ket tutsa ham Ramazon tugagandan keyin, hayitdan keyin 6 kun roza tutsa inshaalloh maqbul. Chunki hadisi zohirda shu ko'rsatsa, ba atba'ahu sittan. Atba'ahuni zohirida u Ramazondan keyin birdan tutib ketishligi chiqadi. Yoki bo'lmasa summa atba'ahu deganda undan keyinidan tutsa degani, qachon bo'lsa ham shu Shavvol oyida tutsa bo'ldi. Shavvol oyida tutsa bo'ldi. Dushanba, payshanba qilib turib ham niyat qilib turib tutib olsa, 6 kunni undiga o'tib ketaveradi degan ulamolar. Hatto ba'zi ulamolar aytishdiki, Shavvolda bo'lishi ham shart emas. Bu Shavvol deganligidan mafhum chiqmaydi. Ya'ni bu mutlaq vaqt uchun aytayaptilar. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytayaptilarki, go'yoki kim Ramazon ro'zasini tutib, undan keyin 6 kun tutsa, shu niyatda, chunki bu 1 yil tutadi deganligining savobi o'zi asli boshqa hadisda Ibn Moja va Nasoiy rivoyat qilgan hadisda al-hasanatu bi ashri amsalha, ya'ni yaxshilik 10 barvarcha bo'ladi. Bitta hasanat 10 barvarcha. 1 kunlik ro'za 10 kunga o'tsa, Ramazon 30 kun, 10 kunga o'tsa qancha bo'ladi bu? 300 kun bo'ladimi? Undan keyin 6 kun tutsak 360 kun. Go'yoki 1 yilki ro'zaniki bo'laveradi. Bu Shavvolda bo'lishi shart emas bu. Bu savob hamma oylarda va'da qilingan. Masalan, Zulqa'da oyida yoki boshqa oylarda, Rajab oyida masalan 10 kun roza tutsangiz yoki 1 kun roza tutsangiz, o'sha 1 kun rozangiz 10 ta savobga o'tadimi? Demak, hammasiga o'taveradi degan ba'zi ulamolar. Demak, bu ham bir ishni yengillashtiradiki, lekin hadisda zohirda Shavvol oyida tutish kerak bo'ladi. Bunda inshaalloh bir tortishuv yo'q. Ya'ni Ramazon tutgandan keyin 6 kun Shavvoldan tutsak bo'ldi. Endi bir masala qoladiki, Ramazonda qarzi bor bo'lgan odamlar. Safarda yoki kasalda bo'lib tutmay qolgan yoki ayollar hayz va nifos bo'lgan ayollar Ramazondan qarzi bo'lsa, birinchi qarzini tutib keyin 6 kun tutadimi? Yoki 6 kunni tutib keyin qarzini tutadimi? Bunda ulamolar o'rtasida juda katta tortishuv bo'lgan bu narsa. Shu masalada. Ya'ni Imom Ahmad va Said ibn Jubayr va boshqa a'immalar aytishgan ekanki, u tatovvuni, ya'ni Shavvolni tutishligini qazodan oldin tutadi degan. Avval Shavvolni tutadi, undan keyin qazoni tutaveradi. Chunki qazoniki fa'iddatu min ayyamin ukhar degan, Alloh taolo Ramazonda roza tutolmay qolgan odam boshqa kun tutaveradi degan. Demak, boshqa kuni qachon bo'lsa ham tutaveradi buni deganlar. Lekin ba'zi a'immalar hozirgi bu muasir imomlardan ham ulamolardan ko'pchiligi aytgan ekan, yo'q, birinchi qazosini tutish kerak. Chunki Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytayaptilarki, "Man soma Ramazona, kim Ramazonni tutsa", deyapti. U hali Ramazonni tutgan yo'q odam. Uni qazosi bor uni.
ramazonni tutib bitgan u ayol masalan hayz ko'rib yo boshqa bir sabab bilan agar hayz ramazon tutolmay qolgan bo'lsa kim ramazonni tutsa undan keyin 6 kun tutsa deyapti bu hali ramazon tutgan yo'q shart topilgan bu ramazonni tutsin undan keyin 6 kun tutsin ana o'shanda rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytgan gaplari bo'ladi degan ya'ni bu masalada katta bir tortishuvlar bor ekan katta bir tortishuvlar vallohu alam qalb moyil bo'ladigani shu rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytgan gaplariki kim ramazon oyini tutib undan keyin 6 kun tutsa degani demak ramazonni avval tutib olish kerak qazosi bor odamlar birinchi qazosini tutish kerak rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytdilarki ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in mimma aftaratuhu alayhi ya'ni bandam menga unga farz qilgan narsamdan ko'ra ko'proq narsa bilan menga yaqinlashmadi alloh taologa eng yaqinlashiladigan amal farz amallari bo'ladi chunki farz amali so'ralinadi qiyomat kunida bundan ammo shavvoldagi tutiladigan ro'za haqida so'ralinmaydi shuning uchun birinchi muhimi qilinadimi qanday qilib turib farzdan vojibi bor bo'lib turgan bo'ynida qarzi bor bo'lib turgan odam nafl bilan shug'ullanadi birinchi u qazosini tutish kerak undan keyin shavvolni tutish kerak lekin agar uni aksini qilsa ham Imom Ahmad va Said ibn Jubayrlarning mazhabi bo'yicha bo'laveradi inshaalloh lekin birinchi farzini tutib keyin shavvolni nafilini tutsa ko'proq maqsadga muvofiq bo'lar ekan Allohu a'lam.